Azgina hammanglarni bezovta qildik, uzr so'rayman. Onamni orzulari bo'lganda, kichikligimda. Dohonasi katta bo'lgan edi. Konsert bersak, mana shu ashulani aytganingda birinchi qatorda eshitib o'tirishlar qisindi. Mana shu 3-4 oy davomida onaning qadrini haqiqatan bildim. Mana спасибо, что ты есть. Я тебя очень люблю. Hammaga mana shunaqa tabriklash nasib qilsin. Hammanglar yaxshi ko'ramiz, rahmat.